Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan YouTube'dagi O'zbek Box MMA kanali. Biz bugungi videoroligimizda professional bokschilarimizning iyun oyida o'tkazilishi kutilayotgan janglari haqida to'xtalib o'tamiz. Professional boksning super yengil vazn toifasida faoliyatini olib borayotgan yengilmas nokautchi bokschimiz Shohjahon Ergashev iyun oyida Toshkentda jang qiladi. Rasman Bektemir Melikoziyevning jang sanasi ma'lum bo'ldi. U Golovkinning sobiq raqibiga qarshi jang qiladi. Azizbek G'oyibnazarovning raqibi aniq. U mag'lub bo'lmagan bokschiga qarshi jang qiladi. Demak, shular haqida batafsil to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Boshladik. Video Betfinder bukmekerlik kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Bu yerda siz o'zingiz ishongan jamoangizga va sportchingiz g'alabasiga pul tikishingiz mumkin. Men har doim Betfinder bukmekerda pul tikaman. Chunki bu yerda koeffitsentlar har doim baland. Hisobingizni O'zbekistondan Uzcard va Humo orqali tezkor va komissiyasiz to'ldirishingiz mumkin. Yechib olish esa 1 daqiqaga ham bormaydi. Aytgancha ertaga Borussiya Dortmund va Bayernning o'yini bo'lib o'tadi. Men Borussiya Dortmund g'alabasiga yaxshi koeffitsient bilan tikaman. Agar siz ham o'tkishni xohlasangiz, opisaniyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga bizning promokod O'zbek Box promokodini kiriting va 300 dollargacha bonusni qo'lga kiritishingiz mumkin. Hammaga omad do'stlar. Professional boksning super yengil vazn toifasida faoliyatini olib borayotgan hamyurtimiz Shohjahon Ergashev iyun oyida Toshkentda jang qiladi. Bu haqida sportchimiz Instagram ijtimoiy tarmog'idagi sahifasi orqali ma'lum qildi. Avvalroq u 10 mayda Toshkentda WBO Global kamari uchun jang qilish haqida aytib o'tgan edi. Bokschining izoh berishicha u Salita Promotions promotorlik kompaniyasi bilan bo'layotgan sud jarayoni sabab may oyidagi jangni iyunda o'tkazish uchun harakat qilmoqda. Jang aynan qaysi sanada bo'lishi haqida aniqlik kiritilmagan. Eslatib o'tamiz, Ergashev 2020 yil oxirida boshqa kompaniya tomonidan tashkil etilgan Dmitriy Milyushaga qarshi jang uchun Salita Promotions kompaniyasini uni sudga bergan edi. Professional boksning super o'rta vazn toifasida faoliyatini olib borayotgan hamyurtimiz Bektemir Melikoziyev 19 iyun kuni Amerikaning Texas shtatida o'tkaziladigan boks oqshomida ringga ko'tariladi. O'sha kuni Melikoziyevga WBC reytingida 12 o'rinda borayotgan amerikalik Gabriel Rosado raqiblik qiladi. Rosado faoliyati davomida 39 ta jang o'tkazgan va ularning 25 tasida g'alaba qozongan, 14 ta nokaut. Shu bilan birgalikda uning hisobida bitta durang ham bor. Rosadoning mag'lubiyatlari soni 13 tani tashkil etadi. Biroq Gennadiy Golovkin kabi yuqori darajadagi bokschilarga qarshi jangda imkoniyatni boy bergan. Ma'lumot uchun, hamyurtimiz Bektemir Melikoziyev esa shu kungacha professional boksda 7 marotaba jang o'tkazdi va ularning barchasida raqiblarini mag'lubiyatga uchratdi. 6 ta nokaut. Rio Olimpiadasi chempioni, hozirda professional boksda faoliyatini yuritayotgan Fazliddin G'oyibnazarovning 26 iyun kuni AQShda jang qilishi haqida ma'lum qilingandi. Biroq raqibga oydinlik kiritilmagan edi. Bokschining murabbiyi Avror Tursunpolatovning ma'lum qilishicha raqib ham aniq bo'lgan. Hamyurtimizga ushbu jangda yaxshi saviyadagi mag'lubiyatsiz odimlayotgan amerikalik bokschi Quintin Randalloga qarshi jang qiladi. Ma'lumot uchun, Quintin professional boksda shu kungacha 8 marotaba jang qilgan va ularning barchasida g'alaba qozongan, 2 ta nokaut. Fazliddin ukrainalik Vasiliy Lomachenko hamda yaponiyalik Masayoshi Nakatani jangini undercardda ringga ko'tariladi. Ushbu janglarda hamyurtlarimizga ko'plab omadlar tilagan holda bugungi videoroligimizni yakunlaymiz. Video yoqqan bo'lsa albatta like bilan baholab o'tishingizni va keyingi videoroliklarni o'tkazib yubormasligingiz uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Xayr, omon bo'ling do'stlar.